Rossiya Belarusiyaga taktik yadroviy qurollarini joylashtiradi. 1-iyul kuni Belarusda taktik yadroviy qurollarni saqlash ombori qurilishi yakunlandi. Bu haqda 25 mart kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiya 24 kanali efirida ma'lum qildi. Uning so'zlaridan Lenta iqtibos keltirmoqda. Belarus anchadan buyon o'z hududida yadro qurollarini joylashtirishni so'ramoqda. Biz Belarusga taktik yadroviy qurollarimizni topshirmaymiz, ammo ularni joylashtiramiz va harbiylarga o'rgatamiz. Xuddi AQSh Yevropada shu ishni qilayotgani kabi, dedi Putin. Davlat rahbarining qayd etishicha, Moskva va Minsk u yerda strategik hujum qurollarini yanada qisqartirish va cheklash chora-tadbirlari to'g'risidagi shartnoma bo'yicha majburiyatlarini buzmagan holda taktik yadro qurollari joylashtirilishi haqida kelishib olgan. Rossiya Xitoy bilan hech qanday harbiy ittifoq tuzmayapti. Shu sababli G'arbning bunday da'volari haqiqatga to'g'ri kelmaydi, dedi Rossiya prezidenti Vladimir Putin. Ha, bizda harbiy texnikaviy hamkorlik sohasida ham hamkorlik bor. Biz buni yashirmaymiz, lekin hammasi shaffof. Hech qanday sir yo'q. Bizda harbiy hamkorlik ham bor, ammo faqat mashg'ulotlar o'tkazish uchun, dedi Rossiya davlat rahbari Pavel Zarubin bilan Rossiya 24 telekanaliga bergan intervyusida. Putinning ta'kidlashicha, Rossiya Donbass, Zaporojye va Xersondagi voqealarga qaramay, nafaqat Xitoy, balki boshqa davlatlar bilan ham harbiy mashg'ulotlar o'tkazishda davom etmoqda. Hammasi shaffof, bu harbiy ittifoq emas, dedi prezident. Ukraina yana juda katta summaga dronlar sotib oladigan bo'ldi. Ukraina 500 milliard yevroga dronlar sotib oladi. Bu yil armiya uchun uchuvchisiz samolyotlar sotib olishga kamida 500 milliard yevro ajratiladi, deya ta'kidladi prezident Vladimir Zelenskiy. Bundan oldin 24 mart kuni Ukraina hukumati mamlakatda dronlarni ommaviy ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qaror qabul qilgan edi. Germaniya xatoga yo'l qo'ydi, Mateusz Morawiecki. Polsha bosh vaziri Mateusz Morawiecki Yevropa ittifoqi yetakchilarining Bryusseldagi sammitidan so'ng Germaniya Ukrainani yetarli darajada qo'llab-quvvatlamaganini aytdi. Ular kerak bo'lgan darajada saxiy emas, deya qo'shimcha qildi u. Janob Morawiecki Berlin o'z siyosatida o'zgarishlar qilgani, jumladan qurolli kuchlarini modernizatsiya qilishga katta sarmoya kiritgani va urush hududida qurol jo'natish taqiqini bekor qilganini tan oldi. Shuningdek, u Germaniyaning Ukrainaga Leopard jangovar tanklarini yuborish qarorini ham qayd etdi. Polsha bosh vaziri Germaniyaning o'tmishdagi energetika siyosati haqida ham gapirdi. Germaniya qazib olinadigan yoqilg'i bo'yicha biznes modeli uchun butunlay Rossiyaga bog'liq bo'lib, dramatik xatoga yo'l qo'ydi, deydi Morawiecki. Bundan tashqari Mateusz bir nechta takliflarini bildirdi. Uning fikricha, NATO davlatlari o'z xarajatlarini yalpi ichki mahsulotning 3%gacha keskin oshirishi, Yevropa ittifoqi mudofaa maqsadlari uchun yangi qarzlarni jalb qilish imkoniyatlarini o'rganishi, shuningdek muzlatilgan Rossiya aktivlarini tezda harbiy amaliyotlarga yo'naltirish kerak.